Avtokadda professionallar ishlatadigan bu buyruq haqida bilarmidingiz? Tasavvur qiling, boshlagan loyihangizda mingta chiziq, blok va obyekt bor. Endi faqat bitta qatlamdagi yoki faqat radiusi 50 bo'lgan doiralar sizga kerak. Qo'lda buni qilish esa shunchaki azob. Keling, buni sizga oson yo'lini tushuntirib beraman. Klaviaturada QSelect deb yozasiz. Ochilgan oynadan filtr tanlaysiz. Obyekt turi, masalan, line, circle, blok va hokazolar. Rang, layer, uzunlik, radius yoki hatto tekst qiymati bo'yicha bir necha soniyada AutoCADda faqat sizga kerakli bo'lgan obyektlarni tanlab beradi. Masalan, siz QSelect Object Type Line Color Red ni tanlaysiz va AutoCAD butun fayldan faqat qizil chiziqlarni ajratib beradi. Endi siz ularni birdan o'chirishingiz, tahrirlashingiz yoki boshqa layerga o'tkazishingiz mumkin bo'ladi. QSelect nafaqat tanlashda, balki qisqa yo'l sifatida filtrlashda ham ishlaydi. Agar siz Select Similar'dan ham tezroq yechim istasangiz, bu buyruq aynan siz uchun.